Biz so'raganlarga delfin цвет. Yili nechi ekan aka buni? 15. 15 ekan. 250. Holati чётко turibdi, чехол poliklari bor. 2015. Yurgani qancha dedingiz aka? 250 ming. Краска si bor, a? Kapot qanotda yuzaki sepilgan. Kapot qanotda yuzaki sepilgan. Sepilishini ham sababi bor. Nima Daraxt bo'lgan? tushgan. Daraxt tushib ketgan, ha. DTP bo'lmagan. DTP bo'lmagan, daraxt tushgan xolos. Metanda 259 ming yurgan ekan. 259. Gazda, benzinda ham yuradi. Ha, yurg'izing, benzin degan mana shu yerga. Nechi pul aka? 44 dan tushib beramiz. Tirikchilikdami? Ha, tirikchilik. Oxiri qancha aka? Shuni ichidamiz. Bir so'm kam yo'q joyi. 4 mingga. 4 ming. Magazin narxi 4 ming. Magazin narxi 4 ming. Qiziqqanlar bo'lsa 4 ming deyishyapti ekan. Shuni ichidamisiz? Ha, Bitta ko'ringda. yo, ko'rdim aka. Qani bitta ochingchi. Oching aka. Nomeringiz nechi edi? 88 88 lik 969 969 49 49. 49 49. Mana kapotlar aka, qanotlar ko'rib Shu olaverasiz. печать turibdi. Xudo xohlasa bexijolat. Uy cho'pi ham to'langan. Xudo xohlasa. Qiziqqanlar bo'lsa. Ichiga sepilmagan. Yuzak. Tekshirtirib bexijolat ko'rsatib olgan.